yapmasa. 5 maçı da atmasa çık gidemez. Ya selamun aleyküm Türkistan. Ne kadar? Bitti ya muhlisimiz yok diyordun. Tuğla evi bitti ha. O sana aydı köplük. Bu derece doğrusu kutu ağaçlayın hiç uylamadım ama. Odan cüdüyem hayca olam gitti de en doğrusu hazır. Rahmet rahmet eke bitti bu hareke. Şimdi... Rahmet. Şimdi bizim bana şimdi ilk kutu ağaç muhlislerimiz var. Minnet tarçırı bilir maaşımız. Rahmet. Rahmet. Hey! Endi sizlar o'ylab turgansizlar, bu qayerdan kelib qoldi bu jamoa, qanaqa jamoa? Endi biz hamma uchun shu chorakda qulay jamoaga aylanamiz-da. Qulay jamoa. Shunday qulay. Ana, agar tashqarida mana shu 5 minutcha ishlaying bo'lsa, hal qilib kelibmi deb. Kelaveringlar, boringlar. Kelib o'tirishlaring mumkin bemalol. Aka, sizlar bir-birlaringiz gaplashib, Instagram, Telegramga kirib, gaplashib o'tiraverasizlar. Hakamlar ballar hisoblab olinglar, ballarni deb. Bemalol. Ana, Umar aka, Umar aka u chiqib ketdi. Kecha redaktorga deb aytdi. Ha, bittan sana keyin hamma zaldagilar Wi-Fi'ni yoqinglar, megabayt yoqinglar. Yoqinglar, yoqinglar. Yoqinglar, yoqinglar, megabayt tekin bugun. Nimaga megabayt tekin? E, menga qara, Farg'onadan Toshkentga pedi kelgandagi tekin bo'ladi, yoqinglar. Yoqinglar. Sizdan qadamlar, bizdan giglar. Qadamlar, giglar. Ey, bittan sana bilib olay. Zalda bolalar muxlislar bormi? Bormi? Bor. Yo'qmi? Bolalarni muxlislar, bor bolalar. Qizlarni chi? Endi bu qizning strategiyasi. Ha, bu qizning strategiyasi. Bu o'yinga tushimiz qizning strategiyasi. Ha, to'g'ri. Bizga o'xshagan jamoalar, bolalarga o'xshagan kuchli jamoalarda tempini yana ham kuchliroq qilib ko'rsatish uchun qo'yiladi. Amin. Ha, qaysi strategiya tushunasiz? Strategiya deb. Bir-bir. Nima qilyapsan? Mikrofon ishlar ekan. Endi uni qo'yib turinglar bolalar. Menda yangilik. Yaqinda xotinim sizlarni deb begona nomerdan telefon qildim. Gaplashib ketdi. Keyin nima bo'ldi? Ha, shu gaplashyapmiz, yaqinda yerdan ajrashar ekan, keyin uylanaman, to'yga borarsizlar, ha? Anon kompyuter buzilib qoldi hozir. Menga qara endi sen. O, o'ylashyapsan sen? Richi baqa ke? Menga ke. Yugur, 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 yugur. Yugur ke. Bo'l. Qo'ysang, normalni qo'y, tushundingmi? Yo'q qo'y. Kim hazillashyapti? Bartro jangga. Ekke. Ey. Jonga dedingda men baqiraverib. Men baqiraverasan ha? Uyimizda televizorimiz ovozi pastroqda, shunga qattiqroq gapirsam eshitilarmi deb uyimizda. Endi. Ya, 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 ya. Keling, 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 keling. Aka, rahmat, rahmat. Rahmat, rahmat. Keling. Qayerdansiz? Qashqadaryodan. Qashqadaryodan kelgan muxlisimizga qarsak bo'lsin, qarsak bo'lsin. Shoy, o'tiring, rahmat. Shogird tog'asi bo'ladi. Hali gullarga vaqt beramiz. Sizlar o'tiringlar bemalol. Va vajohat bo'lib ketyapti. Akalar qaranglar, ha. Qo'ylar baqa bosib turibdi. Ey, endi aka, mana.
Birinci şartımız ne oldu? Biz halkara maydondamız eken. Ama zor koysun oğlum. Halkara maydondamız. Halkara maydonda futbol yasalar beslenen çeteli yaman oynayıp koyardı. Bu arada top şuna kadar tepedi. Şuuu. Gol. Bizi kalarım zor tepemedi. Şuuu. Tepeye gitti. Assalomu alaykum. Ushbu to'yxonaga qadam ranjitaylagan aziz mehmonlar. Oo, qana to'yxona qivizi bo'lyapti bitta o'rtakashlinga borasan-da. O, o'tirib chekili kelin-ku. Demak, aziz do'stlar, shunda yuqori kayfiyatda liderlar jamoasi o'z sahna ko'rinishlarini boshladi. Bizlarda ilk sahna ko'rinishi qivizichi uylandi va u chimildiqda qanday bo'ladi, ko'ramiz. Qanday bo'lardi, qizchi ham odamda hamma qator bo'ladi. Azizlar, mana shunda yuqori kayfiyatda davom etamiz. Biz liderlar jamoasi Farg'onadan Toshkentga kelish mabaynida xayolimizdan ming xil xayollarni o'tkizdik. Ko'ramiz liderlarning xayoli. Men qaray. Ertangi o'yinda balalar bang bang latirsa kerak, ha? Yomon ma'lumotlar. Muxlis ham ko'pda endi. Muxlis ham ko'p. Toshkent jamoa har holda. Buni qo'y, buni qo'y. Mabodo shu ertagali o'yinda yutqizib qo'ysak, qaytib bor nima deymiz? Endi nima deymiz? Endi hamma qivizcha aytgan gapni aytaman. Bir kunda hamma narsamizni olib tashladi redaktoriga. Bir kunda bir kunda shu narsalarni qilib chiqdik deymiz, dedik. Ishonchimiz. Yo'q, o'lingga qara. Men qara, olim aka Farg'onadan, to'g'rimi? Bu safar padishaga borish bo'lmasa? Oldinga qara, oldinga qara. Ya qo'shiq qo'shiq qo'qay zerib ketdi. Ey, Firdavs, bunaqa rol yo'q. Yutsak bo'ldi, har narsaga tayyorman, qoch. Davom etamiz azizlar, bizlarda so'nggi sahna ko'rinishi imo ishorani umuman tushunmaydigan ayrim domlalardan biri. Ey, assalomu alaykum domla. Yaxshimisiz? Domla, bu sessiyalar ham yaqinlashibdi, o'shanga xizmat bizlar bo'lsa, ha? Nima menga qiliq qilasan? Bora undan ko'ra pul olib kel.� Rahmat, rahmat. Rahmat, rahmat. Sağ bo'linglar. Endi tashqari chiqib ketganlar keldimi hamma? Chiqib ketganlar kelgan bo'lsa, aka siz ham keldingizmi? Gap yo'q. Hop, bizlarga kuchli-kuchli jamoalar chiqib, bang bang maza qilib o'tirasizlar, kayfiyatni ko'tarib o'tiringlar. Sizlar bilan Farg'onalik yoshlardan tashkil topgan liderlar jamoasi bo'ldi.